Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 18 iyun, haftani chorshanba kuni, 2025 yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bu necha yoshga tushadi bu? Birinchi sinflarga tushsa, 7 yosh, 9 yosh. 7 yosh, 9 yosh ekan. Ikkita размер. Размер ikkitalik. Necha pul narxi? 22 000 beryapti размер ga. 22 ming so'mdan ekan. Donaga ham sotyaptimi yo yo'qmi? Donaga yo'q ekan. O'zi пачка da ikkita. Ha. Bunisi necha pul? Bir xil. Bular ham narxi bir xil ekan, расцветка lar ekan. Materiali shtampil ekan. Shtampil 3D degan material. Xo'p. Telefon nomeri bormi? Xo'p, telefon nomeri yo'q ekan. Bitta qulflanadi, kaliti borda.